5 kundan beri o'tiribmiz, chiqarmikin Jasur? Chiqadi, qayoqqa ham boradi. Aytdim-u chiqadi deb ketdi, ketdi. Ha, horma yigit. Qachongacha qochib yurmoqchisan, ey? Aka, qilib beraman. Faqat iltimos, adam eshitib qolmasin. O'laman ushka. Qichuv uyda turar ekansan. Tug'asan pulni, tushundingmi? Xo'p, xo'p, qilib beraman aka, faqat Ha, bolalar, tinchlikmi? Tinchlik emas, o'g'lingizni qarzi bor. Qarzi? San kir uyga. Buni qo'shnilarni oldida gaplashmaydi. Qani uyga marhamat. Hop, yigitlar, o'g'lim nimadan qarz bo'lib qoldi? 80-yillarni bolasisiz. O'g'lingiz kartojniy dolgi bor. 100 ming dollar yutqizib qo'ydi. 100 ming dollar. Ha. Xo'p, nima qilamiz?